Ekspertiza xulosalar boshqa masala. O'lganini qachon bildingiz? Kelavermagandan keyin bordim. Jinoyatchi bo'lmasangiz, qimorvoz bo'lmasangiz, O'zbekiston yoqtimi sizga? O'zbekistonga kelishni bolaligimdan orzu qilganman. Bolani olib keldim. Bolani bu yerga olib kelganimni hech kim sezmadi deb umid qilaman. 15-chi uy dedim-ku axir sizga. Sekin. Shirinligisan. Oyim qachon keladilar? Kim yubordi seni? Yovulishni xohlayapsanmi? O'g'lingiz bilan Shomir qayerdaligini bilaman. La'nat o'yinni o'rganasiz. Qizillarni to'playversang, senga mukofot bor. Uyimga ketamanmi? Ammo imkoniyatni boy berding. Ozodman deb o'ylayapsanmi? Va'dangizda turishingizga ishonaman. Jinoyat qidiruv bo'limida. Men sayyohman. Nima gap o'zi? Samolyotim bir soatdan keyin uchadi. Reysizga ancha yil bor. Bu imkoniyatni qo'ldan boy bergim kelmayapti. Hojatxonaga borib kelay. Jahannamdan qaytdimmi norasiydi? Bo'la. Buvijon, oyim qachon keladilar? Sog'inib ketdim. Oying senga sovg'a olib kelish uchun uzoqlarga ketgan. Ishlari tugasa keladi. Sen o'tirib tur, televizor ko'rib. Hozir kelaman. Xo'pmi? Lobar. Pencere ortada oturganimda hammasi tugadi deb o'ylagandim. Uzoq yilga qamalgan ayolning xayoliga yana nima kelishi mumkin?
Meni mo'jiza ham qamoqdan qutqara olmasdi. Biroq dunyoning narigi chekkasida bir odam hamon tirik edi. U tufayli hayotimga dahshatli va kutilmagan voqealar yaqinlashib kelayotgan edi. Bu mo'jiza emasdi. Bu o'ta makkarona, maxfiy operatsiya edi. Nima bo'ldi? Мы на месте. Keldik. Hozir kiramiz. Всё должно быть. Hammasi men aytgandek bo'lsin. Xavotirlanmang, xonim. Siz aytgandek bo'ladi. А это зачем? Bular nima uchun? Пойдём на маскарад. Маскарадта катнашамыз. Приказано быть маскарад. Бізге шындай бұйрық берілген. Ойын вақтыда ныққапты боламыз. Это обязательно? Шу шарт мүкін? Шарт. Бұ Катринаны бұйрығы. Boshqalar ham niqobda bo'ladimi? Albatta. Qonuniy kazinoda niqobda o'ynashimiz g'alati tuyulmayaptimi? Hayajonlanmang. Bu Katrinaning buyrug'i. G'alati tomoni yo'q. Shunga kelishilgan. Omad xonimlar va janoblar. Kamida million dollar yutib olaylik. Oxiri bir xayr bo'lsin. Bilasizlar, meni yosh bolam bor. Tayyormisiz? Ha, xonim. Buyruq bo'lishi bilan o'yin zaliga tushasizlar. Hech kim niqobini yechmasin. Xo'p. Bilasizlarmi, nega men bolamni bunchalik yaxshi ko'raman? Qimor o'ynab bo'lsa ham, yaxshi yashashimdan maqsad. Kimsan? Lanati. Nega xato qildim?
Alo. Onu öldürdüğümü? Yok. Bu tuzak bop çıktı. Kuzatuv kameraları uçurulgen. Politsiya ham bexabar. Yana qanaqa tuzoq? O'ldirilgan ayol dublyor. Dublyor? Ha, uni qop deydi. Boshqa ayol bo'lib chiqdi. Shunarli. Zudlik bilan kazinoni tark et. Vaqt oz. Sen esa Germaniyani tark et. Vaqting menikidan ham oz bo'lishi mumkin. Kira qol Parvizjon. Voy. Mana bu o'yinchoqni qara. Chiroyli ekan. Hozir. O'yin kelgunicha o'zing do'konga chiqib, rasm daftarlar, qalamlar, ruchkalar oladigan bo'lasan, bolajonim. Demak katta bo'lgunimcha oyim kelmaydi, bujon. Nega unaqa deysan? Hech qachon umidsiz bo'lma. Aytdim-ku, tushimda ko'rdim deb. Tushimda ikkovimiz televizor ko'rib o'tirgan ekanmiz. Birdan darvoza qo'ng'irog'i jiringlabdi. Chiqib qarasam, oying turgan ekan. Yo'q, bujon, bu tushku axir. O'sha rangli mozaikani flomasterda chizsang-chi, bolajonim. Mana. Voy. Parvizjon, flomaster ham bor ekan. Qara. Parvizjon, zo'r rasm daftar bor ekan. Parviz. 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 Sen. Parviz. Sen o'yinchoq olmoqchimisan? Bu o'yinchoq emas, bu jon. Anavi mozaikani aytyapsan, to'g'rimi? Ha, lekin bu o'yinchoq emas. Oyim. Nima oying? Endi navbat xorij xabarlariga Germaniyaning Baden-Baden shahridagi kazinolarning birida mudhish qotillik sodir bo'ldi. Ikki erkak va bir ayol noma'lum shaxs tomonidan otib o'ldirilgan. Xunrezlik o'yin zalida emas, dam olish xonasida amalga oshirilgan. Baden-Baden politsiyasining bayonot berishicha qurbonlar kazinoga onda-sonda keluvchi mayda qimorbozlar bo'lgan. Yura qol. Boshqa do'konga boramiz. Xolajon, nima olmoqchi edingiz? Boshqa safar kelamiz. Jinoyat sodir etilishi oldidan barcha kuzatuv kameralari o'chirilgan, hech qanday iz qoldirilmaganligi qotillik professional killerlar tomonidan amalga oshirilganidan darak beradi. Shaxsini sir tutgan politsiya amaldorining aytishicha, bu qotillik ortida xalqaro terrorchilar turibdi. Axir mozaikani obering. Do'konga rasm daftar bilan qalam olishga kelgandik-ku, Parvizjon. Nega ana o'yinchoqqa qiziqib qolding? Men sizga ayta olmayman, bujon. Bu nima deganing? Ha. Oyim debam nimanidir aytmoqchi bo'lding. Oyim qamoqdan chiqmaydilar. Siz meni aldayapsiz. Sen bu gapni qayoqdan olding? Mozaikani rasmini chizmoqchi edim. Lekin uni o'zi bor ekan. Senga o'sha o'yinchoqni olib berishim kerakmi? Ha. Mayli, yur. Boshqa do'kondan olib beraman. Nima bo'ldi yana? Oyimni qamoqdan chiqishini xohlayman.
Bunu menam xohlayman bolam. Lekin hozir ilojimiz yo'q. Kutamiz. Senga xush xabar aytayman. Yaqinda uchrashishga ruxsat berar ekan. Ko'rgani boramiz. Ha, Bahrom? Oya, qayerdasiz? Do'konga chiqqandik. Ha. Parvizga rasm daftar olmoqchi edik. Tabriklang. Nimaga? Opam bilan uchrashuvga ruxsat berishdi. Siz bilan Parviz borasiz Toshkentga. Buncha yaxshi. Ko'rdingiz, Moyjon, advokat rosa harakat qilib oxir yo'lini topdi. Aytmadimmi? Oyining oldiga boradigan bo'layapmiz, Parvizjon. Oya, Parvizdan uzoqroqqa boring. Yomon xabar ham bor. Qanaqa yomon xabar? Qo'rqitma meni, Bahrom. Qayta sud bo'ladiganga o'xshayapti. Qayta sud bo'lsa yaxshilikkadir, bolam. Nega unday deysan? Sizga aytmoqchi emasdim. Samarqandga borgunimcha chiday olmadim. 18 yil kamlik qildi ularga. Qancha? Qancha qo'shishmoqchi ekan? Alo, Bahrom. Nega jimsan? Gapirsang-chi. Umrbod degan gaplar yuribdi. Umrbod? Ha. Bu yog'ini sud hal qiladi. Shunaqa bo'lsa ham eshitdim. Ular qayta ish qo'zg'atmoqchi Lobar opamga. Bu ishni shundoq tashlab qo'ymayman, oya. Xavotir olmang. Men yozaman. Eshityapsizmi, oya? Hoziroq arz qilaman bosh prokuraturaga. Рад встрече, господин Брон. Будапешт? Будапешт. Прекрасный Гозаль шахар. Я знал, что... Тель-Авивке хали бері қайтмасыгенгізні білардым. Обычно ко мне... Одатты менге башқаларны юборшарды. Неге айнан сіз келдіңгіз? Топинчі, неге айнан мен? Сіз терроршілер бойчы мутахасиссіз. Менданы майордам керек. Бізні іште чегері йок. Масалы маузусыны топдіңгіз. Бізге йордамингіз керек. Исраэль кичік давлат, ама кетті ішлерге қодыр. Ulkan ishlar uchun mendan yordam kerak bo'lsa, tayyorman. Да, вы правы. Haqsiz, haqsiz. Baden-Badendagi qotillik haqida eshitdingizmi? Albatta. У нас есть кое-какие предположения. Немцлар izini topolmagan qotil. Которого немцы не kim ekanini taxmin qilyapmiz. Думаю, он россиянин. U rossiyalik. Зовут Шамиль. Ismi Shomil. Вы идёте по следу. Супер профессионал qotilni izidan tushibsiz. Lekin uni terrorizmga nima aloqasi bor? Его разыскивают. Оны Россия, Бюк Британия, АКШ, мана енді Германия хам ақтарепті. Ройхатке біз хам қошылдик. Экстрадиция бизнес үчін ма? Да, нет. Йоқ, жаноб Брон. Баден-Бадене Шамылның нышаны Америкалық жодугар Кэтрина болген. Но он промахнулся. Ама янгілішкен. Нама үчін айнан Кэтрина деп ойлайсыз. Жавабы анық. Шамыл қымарвазларге қаршы күрашадыган адам. Shomil hozir Eronning Badaxshon guruhi uchun ishlayapti. Qimorvozlarga qarshi kurashganida Badaxshonga ishlamasdi. Aynan Shomil ekaniga ishonch qayerdan? O'zi tirikmikan? Жив. Трик. Скорее всего, Катя ehtimol bilan Yevropada yashiringan. Gap shundaki, Badaxshon guruhi kazinolardan tushgan pullarni bizni dushmanlarga berib boshlagan. Nazarimda katta ixtilof yuzaga kelyapti. U holda jodugar Katrina kimni qimorda mag'lub etgan bo'lsa, o'sha odam Badaxshon guruhi o'yinchisi. Qimorvozni topish kerak. Xuddi shunday. Katrina o'zi bilmagan holda terrorchilarni pulsiz qoldiryapti. Ha, ularni qimorvozi yutqazgan ekandi. Kim ekan o'sha qimorvoz? Yevropa va Amerikadagi qaysi kazinodagi qaysi o'yinchi Badaxshon guruhi foydasiga o'ynaganini bilishni iloji yo'q. Ish puxta tashkil qilingan. Demak, faqat Shomil biladi.
Да и он не знает. Ухам білмейді. Чүнкі Шамил өлі машинасы холос. Бадахшан для Шамиля. Бадахшан Шамил үчін хамма хум туда. Гепіңізні маносыға қарагенді, Шамилны йоқылшы операциясы іштірок етіман шекілі. Отнюдь. Йоқ, у өлдірілмасығы керек. Біз Шамилге таклиф білен чықмақчымыз. Таклиф білен? Ха. Қандай таклиф? Чүнкі яқын орада Бадахшан ғұрухыны топалмаймыз. Бұ, терорчілікні малейләштіріш давам еттірләді дегені. Ягона чөрі, Шамилны топыш. Бұр ежахам, худы болыларны ертегі кәбі. Бұна қаймаз. Нама, Шамилны топсенгіз, ударқал Исраилге оғып, Бадахшанны түті береді ма? Унутмай, Шамил хеч қачон. Исраилны файдасыға ішлемейді. Бізді оны... от которого он не сможет отказаться. Кондрадиан таклиф бар. Козырь у нас там. Козырь карты колымызда. И что это? Хош нема екен? Ничто. Нема емас. Кем? Нам стало известно, органшларымыз шуны көрсетті ки, Шамил бір айолны севады. Что ты несешь? Нема лердеясыз, достым. Какая может быть любовь у киллера? Котылда қалп нема қылады. Во-первых, біріншіден, Бадахшанге хайынлық қылышны сорамаймыз. Он предложит это біздің тинч қойышлар үшін. Бадахшан арқалы терорчыларға тинчлік сұлхымызны еткізеді. Икіншіден, Шамил бу ішу үшін өзі хам күтмеген кәтті соға олады. Ертекні давамыды, махлуққа соқ жамал айол тұқа қылынады. Шума ойлап топкенейлер, біз разведкечелеріміз, романтиклер емес. Оша айол хазыр Өзбекстандагі қамақ қонелерден біріде отырды. Біз оны қамақдан шықарамыз, ва Шамилны яныге юбарамыз. Иш бермейді деп ойлайсыз ма? Өз ойнинглер үчін Өзбекстан қамақ қонестан бір махкуманы шықарып юбармақчымызсыз. Сіз айты өткен давлет, ойнингізге әрләшмейді. Хеч қачуан. Мы все продумали. Йолы бар. Хочеш устроить побег? Қамағдан қачыны тәшкілләштірмақчымызсыз. Это очередной мыльный пузырь. Бұ хам набаттаги чөпчек. Если хочеш устроить... Агер хочем ұйыштырмақчы болсаңгіз, то все твои подельники... Барчы қопару үчіләрінгіз... Йоқ қылынады. К тому же... Бұның үстіге... Жүді кәтті сиоси мажару келтіріп чықарасыз. Айолны ұнытың. Өзбекстанның қавсызлік қызматы білен ойнашмайын. Дүниодагі кенші ерік разведке органы болсаңгіз хам. Шамил йоқатыштан қорқадыген сонгі байлік, қара қарта жадыгары нома білен дайындаратген лабар ісімлі ұшы айол. Шында екен ұ айолны ұнут олмайман, жанаб Брон. Қандай чықармақшысыз? Сила здесь не поможет. Біз күші ішлетмейміз. Надо действовать с умом. Мияны ішлетеміз. Ой, давай ближе к делу. Мақсат көтін. Что требуется от меня? Мияны мақылшым керек. Охыргі вақтларда сіз бір циркчі білен танышкенсіз. Цирковым фокусником. Циркта карталар орқалі фокус көрсетіп юрып, озы ха машхур фокус чі карталасыға айлан қолген. У Бадахшан ғұрухыға атайын юзқазген деген малуматлар бар. Исмі Дэвид Гурген. Ха, у Шамилны қайырды екеніні анықлашты сізге ярдан беріші мүмкін. Бізге шахары, көчесі, ұй рақамы шарты емес. Қайсы мамлекетті екеніні анықла берсенгіз бас. Ха, хамасы өтмішті қолды деп ойлегендім. Біз үчін өтміш деген чүнке йоқ. Өтміш фақат өліклерді болады. Унда, тіріклер үчін. Қон төкілмейдіген ішке қошылгенімден құрсантман. Мен хам. Көрш күнче. Хало бар, нымаларын ойлап қолдек. Нымания мойлардым. Ular to'g'ri qilishibdi. Nima? Nega to'g'ri qilishadi? Hamma aybni bo'yningga olgan bo'lsang, 18 yil amissiyasi o'tirishni o'zi yetadi senga. Endi farqi yo'q. O'limga hukm qilishgani yaxshiroq edi. Qanchalik tez o'ldirib yuborishsa. Bu azobli kunlardan shunchalik tez qutulardim. Қой сен үшін әрге дәріңі. Німі іш қылген болсаң, тоқлы кеш оғы кемас. Мәжбұр болгенің қылген сән. Ана, барак дәгілерге қара, бұрау пүл үші наркотис өткен, бұрау тұрмышын әпіл алмай қайнанасын өлдірген.
o'z bolasini o'ldirganlar bor. Senchi? Meni oqlama. Kimdir oqlasa, balki gunohim yo'qdir deb o'ylab xo'rligim keladi. Undan ko'ra yomonligimcha qolganim yaxshi. Seni qarayu. Yo'lingdan faqat pastkash erkaklar chiqavergan. Ularni deb yomon bo'lib qolgansan. O'zingcha emas. O'g'limga rahmim keladi. Baribir u bilan bir oila bo'lib yasholmadim. Qimordagi har bir g'alabam oilamga qilgan yomonligim bo'lib chiqdi. Mana shu qo'llarim meni yo'q qildi. Sen haqingda bir gap eshitdim. Shuni so'ramoqchi edim. Rostini aytolsang ayt. Bo'lmasa keragi yo'q. Men haqimda gap so'zlar ko'p. Qaysi birini so'ramoqchisan? Ortingda katta kuchlar borligi bo'lish mumkinligidan haligacha xavfsirashar ekan. Chet elda katta to'dalarni odam bo'lganmisan? Yo'q. Bugun meni chaqirishib, ikkalamizni nimalar haqida suhbatlashimizni surishtirishdi. Ochilmagan ishlaring bormi? Ularga shunday tuyuladi. Seni atrofingda ko'p o'ralashtirmasligimni tayinlashdi. To'g'ri qilishibdi. Balki haqiqatdan o'ta xavfli ayoldirman. Gohida menida boshqalarni o'ldirib yuborishgan. Lekin bunday bo'lishini xohlamaganman. Tarix takrorlanishini ham istamayman. Shomil og'a haqida ham so'rashdimi? Kim u? O'lganimdan keyin keladigan odam. Qanaqasiga? O'limdan qo'rqmayman. Ammo o'lsam Shomulog'a dunyoni qonga botirishidan qo'rqaman. Bu gapni ehtiyot bo'lib ayt, Lobar. Chet ellarda qandaydir kuchli tanishlaring borlik haqida zonada mishmishlar yuribdi. Tanishim? Shomulog'a tanishim emas. Unda kim? Taqdirim. Справишься ли ты с этим фокусом? Сендан иш чыгармакен фокусчу. Пора. Вақт болды. Eshitaman, işte, janob Gurgen. Yana qanday variantlaring bor? Bola o'g'irlangan bo'lgan. Boshqa variant yo'q. O'g'irlangan bolani Svetlana boshiga uradimi? Nega bu fikrga yopishib olding? Gap marhum Boyvachcha xonimda emas. Uni xizmatchisida. Bolani Svetlanani dala hovlisida saqlagan. Xonim esa bolani o'sha paytda uchratgan. Unda 2 yil avval Rossiyada o'g'irlangan barcha o'g'il bolalarni aniqla.
Yaşı, ahir, haqqingni ortiqi bilan to'layapman u. Bola, chet eldan bo'lgan degan taxmin bor. Nega taxmin? Chunki Rossiyada o'sha paytda o'g'irlangan birorta bola Svetlananing dala hovlisiga olib kelinmagan. Bunga javob beraman. Xizmatchini tanishi chet ellik o'g'irlangan bolani ma'lum vaqt dala hovlida saqlab turgan. Nima qilish kerak? Butun dunyo bo'yicha axtarish kerak. Boshqa chora yo'q. Unda axtar. Yaxshi, sizni tushundim. U menga suv bilan havodek kerak. Tushunyapsanmi? Ha, tushundim. Unda oyog'ingni qo'lingga olib, ishga kirish. Yaxshi. Siz qayoqdan paydo bo'lib qoldingiz? Afsungarlik faqat sirkda emas, hayotda ham bo'ladi, do'stim. Nimadan buncha asabiylashyapsiz? Buni tarixi uzun. Agar istasangiz, tarixni qisqartirishim mumkin. U qisqarmaydi. Lekin nuqta qo'yish mumkin. Menda nafaqat nuqta, balki virgul, so'roq belgisi, hatto undov ham bor. Oyijon. Oya, mana olib keldim o'sha mazaykani. Bahrom, juda yaxshi qipsan. Uxlab qolmadimikan? Ha, uxlagan bo'lsa, yoniga qo'yib qo'yasan. Ertalab ko'rib xursand bo'ladi. Bechora bola. Qani kir. Mazaykalarini nima qilarkan? O'ynarmikan? Rangli naqsh yasamoqchi. Bunga ham oson emas. Jiyanim ancha aqlli. Sen payqadingmi, yo'qmi? U bizdan nimanidir yashiryapti. Nimani oyo? Ana va Shomil degan uyda yashaganida nimanidir o'rgatdimikan deb o'ylayapman. Yosh bolaga-ya? Kim biladi deysan? Negadir ko'nglim g'ashda bo'lam. Xavotirlanmang, oya. Meni sezishimcha u bemehr bo'lib qolgan dorilarning ta'sirida. Ha, bolam. Meni onalik ko'nglim sezmadi deysam. Lobar bilan birinchi ko'rishganida shunaqa begonalarga o'xshab ko'rishdi. Bola bechora xuddi birovni ko'rgandek qotib qolgandi. Hali hammasi yaxshi bo'ladi, oya. Mayli, yura qol. Uxlas. Oxirgi vaqtlarda kazinolarga bormay qo'ydingiz. Nima bo'ldi? Bir ish bilan bandman. Nuqta qo'yishim kerak deb o'shani nazarda tutdim. Balki yordamim tegar. Keyinchi? Nima keyin? Meni bekorga yo'qlab kelmagan tursiz. Biz eski tanishmiz deb o'ylagandim. Qimor ortida katta jinoyatchilar borligini sezib qoldim, janob Brun. Barcha kazinolarda emas, ayrimlarda. Mana shu sabab xavfli ishga aralashib qolmaslik uchun qimordan ketdim. Maqsadga o'taylik. Siz yengilmas fokuschi qartavozsiz, David. Qaysidir o'yinda eronliklarni o'yinchisiga atayin yutqazganingiz haqida ham bilamiz. Bo'lmagan gap. Tahdid qilishdimi? Yo'q. Baden-Badenda amerikalik jodugar Katrina laqabli ustasi Farayn Qartavozga tahdid qilishgan. U qaysarlik qilgan. Keyin esa 3 kishi o'ldirildi. Katrina eronliklarning o'yinchisini bir sentsiz qoldirgan degan taxminlar bor.
Ko'ryapsizmi? Men oddiy odam emasman. Ko'p narsadan xabarim bor. To'g'risini aytsam xafa bo'lmaysizmi? Yo'q. Siz Isroil razvedkasi uchun ishlaysiz. Ehtimol, razvedka polkovnigidirsiz. Balki generaldirman. Xullas, siz qimorvozlar davrasiga qaytishingiz kerak. Hozir emas. Men sizga eronliklarga qarshi qimor o'yinlariga emas. Qimor davrasiga dedim, janob Gurgen. Menga bir ma'lumot kerak. Qanday ma'lumot? Shomil haqida eshitganmisiz? Uni nima qilasiz? Uni Yevropada deb eshitdim. Aynan qaysi mamlakatda ekanini surishtirib bersangiz. Buning uchun eronliklarning foydasiga o'ynab, ularga yaqin bo'lib olsangiz ham mayli. Agar meni Isroil razvedkasi foydasiga ishlaydigan shaxs deb bilsangiz, demak, qudratli tashkilot ham sizni iltimosingizni bajaradi. Qanday muammoingiz bor? Tortinmasdan aytavering. Menga bir bola kerak. Uni shaxsini aniqlay olmayapman. Shu xolosmi? Bu muammo emas. Bu siz o'ylaganchalik oson ish emas. Bola haqida ma'lumot bersangiz, janob Gurgen. Yevropa sirklarida o'z fokuslarim bilan shuhrat qozonganimdan keyin chet ellarga ko'plab gastrollarga bora boshladim. Rossiyaga ham bordik. O'sha yerda Svetlana degan badavlat xonim bilan tanishib qoldim. Xullas, biz oshiq-mashuqlarga aylandik. Unga kartalar orqali bajariladigan fokuslarimdan o'rgatdim. U romantik ayol edi. U o'lganmi? Ha. Lekin boshqa narsalarni ham o'rgatganman. Shulardan biri rangli plastmassalardan mozaika jumbog'ini yasash edi. Bilasizmi? O'limi oldidan menga bir jumboq qoldirdi. Biroq bu jumboqni bir bolaga ko'rsatgan. Menga emas. O'sha bolani topishim kerak. Mozaika jumbog'ida nima yashiringan? Buni sizga ayta olmayman. Ammo hayot mamot masalasi ekanini aytishim mumkin. Begona bola bo'lgan ekanda. Ha. Uni Svetlananing dala hovlisidagi xizmatchi ayol olib kelgan. Qisqa muddatga. Xizmatchi ayol ham o'lgan. Jumbog'ni biladigan birgina odam qoldi. Bu men qidirayotgan bola. Unda siz bizga Shomilni topib berasiz, biz esa sizga bolani. Kelishdikmi?